Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan najot ta'limda zamonaviy kasblarni o'rganib, o'z natijalariga erishgan o'quvchilarni hikoyalarini tinglaymiz. Ismim Dilafruz, 2007-yilman, ya'ni hozirda 16 yoshdaman. Ismim Sarunoz, yoshim 19-da. Najot ta'limga kirib kelishimga akam sababchi bo'lganlar. Hozirda Microsoft Developers Community O'zbekiston, ya'ni Microsoft dasturchilar hamjamiyati O'zbekistonda o'zi amaliyot o'timan .NET bo'yicha va u yerda volontyor bo'lib ham faoliyatimni yuritaman. Har safar kompyuterda olib uydan chiqib ketayotgan vaqtimda qarindoshlarim yoki o'z mahallada bo'ladi-yu, qo'ni-qo'shni ajoyib qilib qarardi-da. Bu qiz ertalab ketibdi, kechqurun keladi, qanaqa o'qish bu deb hayron qolganlar ham bo'lgan. Keyin yaqin kunlarda O'zbekistondagi jami 46-ta eng ITdagi faol ayollarga kirishga muvaffaq bo'ldim. Eng yoshi bo'lib kirishga muvaffaq bo'ldim. Najot ta'limda hurmat qiladigan yana bitta yo'nalishlarni aytadigan bo'lsam, siz bitirib chiqib ketganingizdan keyin sizga o'zingizga yarasha ish taklif qila olishadi. Ya'ni qiz bola bo'lsangiz, men shunaqa muhitda ishlay olaman deb aytadigan bo'lsangiz, xuddi shunaqa muhitda ish taklif qila olishadi. Epamda bir oylik treningni o'taganimdan keyin epam Isroilni qo'llab-quvvatlashni aytib chiqqan va epamdan voz kechishga majbur bo'lganman. Biz kelishimizdan bular xabardor emaslar. Real holatda fikrlanamiz. Bu gul sizga. Rahmat. Bu ham sizga. Xo'p, bu tashakkurnomamiz. Najot ta'limdanmiz. Endi ko'pra ishonchimi to'g'risi bu qiz aytardi, men sizni yuzingiz oqlayman onadir dedi. Faqat men maqsadim bo'yicha ketsam bo'ldi. Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan najot ta'limda zamonaviy kasblarni o'rganib, o'z natijalariga erishgan o'quvchilarni hikoyalarini tinglaymiz. Videoni boshlashdan avval bir narsani aytib o'tmoqchimiz. Najot ta'lim missiyasi zamonaviy kasblar bilan birgalikda yoshlarni o'z yo'llarini topishga yordamlashdan iborat. Agar sizda ham o'z yo'lini topishga qiynalayotgan yaqinlaringiz bo'lsa, albatta ushbu videoni yuborishni unutmang. Ismim Dilafruz, 2007-yilman, ya'ni hozirda 16 yoshdaman va najot ta'limda dasturlash o'qiganman. Najot ta'limga kirib kelishim qanaqa bo'lgan? Aynan dasturlash sohasiga kirib kelishim qanaqa bo'lgan? Aslida ismim deb o'ylab kirib kelgan soham bu dasturlash bo'lib chiqqan. Ismim Sarunoz, yoshim 19-da. Najot ta'limga kirib kelishimga akam sababchi bo'lganlar. O'zi aslida bitta opam, najot ta'lim Toshkent filialida o'qiyotgan opam menga buni tavsiya qilgan, borib topshirib ko'ring degan. Va oyim ham topshirib ko'r deganlardan keyin men bu sohaga ozgina qiziqish bildiraman va u opani sohasi aslida ismim bo'lgani uchun menga yaqinroq deb o'ylaganman ismim sohasini va shundan keyin bo'lsa ismimni tanlashga qaror qilganman. Ismimga YouTube'dan 100ga yaqin videolar ko'rib chiqqanman va u sohani o'zimga to'g'ri keladi deb o'ylaganman. Lekin aslida u sohada ketmadim va shundan keyin najot ta'limga birinchi imtihonga topshirgan bordim. U paytda 14 yoshdim. Ismim imtihoni uchun topshirgan bordim. Bitta o'rtog'im bor edi. U ham ismimga topshirgan va 2 kundan keyin unga ismimga o'taman degan xabar kelgan. Menga bo'lsa dasturlashga o'sha minimum ball bilan o'tdingiz degan xabar kelgan. Maktabda bitirgan choqlarim universitetga topshirganman. Universitetga kira olmaganman va undan keyin akam menga zamonaviy kasblar tanlashimni tavsiya qilganlar. Najot ta'limga borib imtihon topshirganman. Akam aytganki, topshirib ko'rgin, agar rais qilib ketsang shu yo'nalishda ketasan yoki bironta hunar o'rganasan degan shart bilan najot ta'limga borganman va imtihon topshirganman. Imtihon topshirib javobini tashlab kirib, ya'ni o'sha imtihon topshirgan paytimda o'sha kirib ketganman, balim yuqori chiqqan. Akamga tashiganimda ishonmaganlar hatto eplar ekansan demadi. O'shundan keyin najot ta'limga kirib kelganman. Undan keyin ozgina qo'rqaman, chunki dasturlashda ayollar bo'lmaydi, qizlar bo'lmaydi degan juda ham ko'p o'y-xayollar bo'lardi menda. Dasha oyim aytgan, lekin borib ko'raver degan. Agar yoqmasa qaytib kelaverasan degan. Mandagi anovi shu narsa ediki, boramanda, bolalar bo'lsa faqat qizlar bo'lmasa qaytib boraman degan narsa bor edi menda. Keyin borganman. Va borganimda o'sha xonada to'liq bola o'tirardi. Hammasi o'g'il bola xonada va Timur Biyat ham o'sha najot ta'limining direktori gapirib ular bilan tanishish boshlagan. Keyin qo'rqish boshlaganman o'zi. Xonada bitta ham qiz yo'q, bitta o'zim bo'laman. Qanaqadir noqulaylik tug'dirardi menga. Chunki oldinlari ingliz tiliga faqat borgandimda, repetitorga ingliz tiliga, rus tiliga borib yurardim. U yerda qizlar ham ko'p edi.
Keyin borib kirganman xonaga. Kirganimdan keyin o'zi menda bo'ldi ketish kerak degan hissiyotlar o'ta boshlagan. Va suhbatimiz oxirida bo'lsa, bitta opa kirib kelgan. Xuddi o'sha meni sohada rivojlanishimga, sohada ketishimga yordamchi bo'lgan odam bo'lganda u ham qanaqadir tarafdan, chunki baribir qiz balani o'qishiga qanaqadir yonida bitta qiz bola bo'lmasa, u fikr almashmasa o'sish bo'lmaydi. Keyin shunaqa qilib o'qish boshlaganmiz. Birinchi kunlari juda ham og'ir kechgan o'qishni bilmadim. Juda ham katta qayrilish nuqtasi bo'lgan menda hayotimda. Lekin ustozimiz sababli bu sohada rivojlandim. Chunki ustozimiz juda ham ko'p bizni qo'llab-quvvatlardilar va o'sha guruhimizdagi 4 ta kuchli odamlardan ichiga men ham kiryapman. Ularning 3 tasi o'g'il bola va uchalasi universitet o'quvchilari, katta yoshli odamlar va keyin men edim. U paytda 14 yoshdim. Va undan keyin 15 yoshga kirganimda birinchi olimpiadaga qatnashib ko'rdim, najot ta'limda bo'lib o'tgan. Unda bo'lsa, yutolmadim. Juda ham motivatsiyam tushib ketdi. Nimaga yutolmayapman, nima eplolmayapman deb. Keyin o'ylab qarasam, u anchagina katta olimpiada ekan. Keyin undan keyin najot ta'limda algoritmlash musobaqasiga qatnashdim. U 100 kishini o'z ichiga oldi shekilli balki. Xullas, o'sha algoritmlash musobaqasida 3-chi o'rinni olishga muvaffaq bo'ldim. Va shundan keyin bo'lsa, juda ham ko'pchilik tabriklashdi. Birinchi yutug'im edi sohada, mana bu. O'sha paytda Timur Bet ham kelib meni tabriklaganlar. Qaranglar deb hammaga ko'rsatib, 15 yoshli qiz shunaqa nima o'pdi degan. Imtihonni topshirdim, o'qish kunlari boshlandi. Har safar kompyuterda olib uydan chiqib ketayotgan vaqtimda qarindoshlarim yoki da o'z mahallada bo'ladi-yu, qo'ni qo'shni ajoyib qilib qarardi-da. Bu qiz ertalab ketib, ham kechqurun keladi, qanaqa o'qish bu deb hayron qolganlar ham bo'lgan. Onamga tashqaridan bir ikkita gaplar ham kelgan. Qiz bolani o'qitib nima qilasizlar? Undan ko'ra hunar o'rgansa yaxshi emasmi degan gaplar ham bo'lgan. Lekin mening oldimda aniq bir maqsadim bo'lgan. Ya'ni mana shu darajada o'qiyki, shu gapirayotgan mahalladagi odamlar yoki da shu qiz bola o'qish kerak emas deb negativ bildirayotgan odamlar oldida ham qiz bola o'qiy oladi, zamonaviy kasbda ham bemalol deb o'sha ularda gap qandaydir menga ham kuch bergan. Keyin yaxshi o'qib, ularda aytayotgan gaplariga yetarli darajada javob beray deb oldimga aniq bir maqsad qo'yib olganman. Undan tashqari 2-chi oyda bari bo'lar ekan qiz bolada nima qiladi o'qib degan gaplar ko'payib ketgandan keyin onam qarshilik qilishni boshlaganlar. O'qimay qo'yavergan, kechatda o'zini to'xtatib qo'yavergan, nima qilasan, qiz bolasan, hunar o'rganga, undan ko'ra deb bir ikkita tavsiyalar berganlar. Bizni foundation o'qiganman va foundationda o'qish jarayonida bizda asosan algoritmlash masalalarini ishlashga fokus qaratiladi. Ya'ni masalalar ishlash, ularni optimal javobini topish. O'sha holatda bizda shunaqa voqealar yuz berardiki, juda ham ko'p ishlarim tig'iz bo'lib ketardi. Ya'ni ertalab 8 da maktabga borishim kerak, undan keyin 11 da ingliz tiliga tushishim kerak va undan keyin 2 da yana najot ta'limga kirishim kerak. Najot ta'limda 5 soat, 6 soat o'qib chiqqanimizdan keyin yana uni o'zimiz ustimizda ishlashimiz kerak. Uyga vazifalarni bajarishimiz kerak. O'sha holatda nimalar yuz berardi? Vazifalarni baribir oxirigacha qilish kerak bo'ladi, chunki aynan men ismimga atab yozilgan masalalar juda ham ko'p bo'ladi ularning ichida. Lekin ularni ishlamasangiz sizga uyat bo'ladi, chunki sizning ismingizga atab yozilgan masalalar ular. Va shunaqa holatlar juda ham ko'p uchrardi. Hattoki masalani ishlamasdan uxlab qolgan paytlarimda kechasi, ko'proq kechasi o'tirardim masalalarga 00 dan qanaqadir 5 gacha, 6 gacha o'tirardim. O'sha holatda uchlarda, to'rlarda uxlab qolgan paytlarimda yarim soatlik uyqumi ichiga masalalar kirib chiqardi menga. Qanaqadir aytardi, shunaqa yo'l bilan ishlasang-chi degan anora kelardi va uyqudan turib masalani ishlab qo'yardim. Shunaqa hodisalar yuz berardi, o'zi aytishadi-yu. Agar sizni sohangizni o'zingiz tushizgacha kirib chiqmasa, demak u soha sizniki emas deyishadi-ku. Mani tushimga o'sha 5 oy o'qish davomida shunaqa ko'p kirgan soha. Ya'ni ba'zi bir holatlarda masalan ishlamasangiz, masala sizni tushingizda qiynab chiqardi. Chunki ishlamasangiz bo'lmaydi, uyat bo'ladi. Xullas, shunaqa hodisalar yuz berardi. Keyin bizda najot ta'limda o'sha foundation o'qigandan keyin asosiy mutaxassislik kasbini tanlash kerak bo'ladi. O'sha juda ham ko'p meni o'ylantirgan asosiy mutaxassislik kasbi nimani tanlasam. Ko'pchilik aytardi, bizda o'sha mutaxassislikka o'tish uchun imtihon topshirish kerak bo'ladi. Imtihondan o'ta olmaydi deb o'ylashardi, lekin imtihondan grantga o'tishimga 3 ball yetmay qolgan o'sha paytda. Lekin baribir o'tganman, eng asosiysi. O'sha vaqtda .net yo'nalishini tanlaganman. .net yo'nalishini tanlashimga nima sababchi bo'lgan? Biz Timur Betxan bilan najot ta'limi rahbari yoki kattaroq insonlar bilan juda ko'p bunusda o'ylanganmiz. Ya'ni qaysi yo'nalishni tanlasam yaxshiroq.
Aslida EPAM degan kompaniya, ya'ni o'sha meni orzuyimdagi kompaniya bunga aniq qilgan, turtki bergan tanlashimga .net. Chunki aytishganda Najot ta'limda .net bitirib chiqayotganlar EPAMga bemalol kira olyapti degan. Keyin men ham bo'ldi deganman, .net o'qiyman deganman va o'qish jarayoni o'zi boshlanadigan payt bo'lgan. Bu taklif bilan ustozga aytganman. Ustoz uydagilar qarshilik qilyapti, o'qilmas ekanman, shunaqa deb tushuntirganman. Lekin o'sha paytda ustoz menga yaxshi tavsiya berganlar. Bu kurs, ya'ni SPM kursi, uyda o'tirib ham onlayn ishlasangiz bo'ladigan kurs, uydagilaringizga tushuntiring deb tavsiya berganlar, yaxshi tavsiya berganlar. Undan keyin men borib, onamlarga tushuntirganman. Bu yo'nalishda faqatgina shu ko'cha-kuyda yurib emas, faqat uyda o'tirib ham ishlasa bo'ladi, keyinchalik ona deb tushuntirganman. Va rahmat aytaman, o'sha paytda meni tushunib, poddashka qilib, qo'llab-quvvatlashgan. Va ismim pro kursini o'qishda davom etganman. Bitta qiz bo'lsam ham, baribir o'qishni boshladim Toshkentda, chunki baribir qanaqadir mutaxassis bo'lish kerak va qanaqadir kasb egallash kerak. Va EPAMga kirish kerak. Mendagi eng yaxshi maqsadlar shular edi. Lekin 2 oydan keyin EPAMda trening boshladim. O'qishimning 2 oydan keyin treningni boshladim EPAMda. EPAMda 2 oylik treningdan keyin, onlayn treningdan keyin offline bo'lib borish kerak edi. Lekin EPAMda 1 oylik treningni o'taganimdan keyin EPAM Isroilni qo'llab-quvvatlashni aytib chiqqan va EPAMdan voz kechishga majbur bo'lganman. O'z aslida voz kechish niyatim ham bo'lmagan. Lekin ko'pchilik bilardi meni EPAMga qiziqayotganimni, o'sha master-klasslarda ham ko'p muhokama qilganmiz EPAMni. Va undan keyin o'sha LinkedIn'da chiqqan postidan keyin EPAM biz Isroil bilan birgamiz deganda, biz bitta EPAMmiz degan va biz Isroil bilan birgamiz degan. Ya'ni EPAMga bog'liq barcha insonlarni hammasini Isroilga support qiladi deb aytganda, qo'llab-quvvatlaydi Isroilni. Va undan keyin bo'lsa, o'zimga aytganman, nima endi bitta oddiy kompaniyani deb aniq qilish kerakmi? Butun o'sha Isroildagi o'layotgan bolalar yoki o'sha qanaqadir otishmalarda qolayotgan bolalar arziydimi shu kompaniya deb o'ylaganman. Boshda lekin ketishim juda qiyin bo'lgan, chunki o'ylaganman, oddiy narsa bo'lsa EPAM, kichkinaroq kompaniya bo'lsa qanday qilib ularga yordam beradi deganman. Lekin o'ylab qarasangiz, bitta gap bor. Otangni qotiliga o'sha ulushdan bo'lsa 1%ni ham bergan bo'larmi deganingizda. Xullas, EPAMdan baribir kechganman, chunki baribir bizda dindagi narsalar bizda o'qishdan ko'ra, ilmdan ko'ra ustunroq bo'ladi. Ya'ni hayot yo'lingizdan ko'ra iffat ilmdan ustun deganda, xuddi shunaqa. Keyin ketishga baribir majbur bo'lganman. Undan keyin o'zimga undanda kattaroq kompaniyalarni maqsad qilib qo'ydim. Hozirgi kunlarda biz vizada ishlaydigan yoki Googlega intervyularga topshirib chiqqan akalar bilan, daje gruppada manman, o'zim bitta qiz bola, ular bilan Google intervyusiga tayyorlanyapmiz. Men o'zimga Google'ni yoki Microsoft'ni yoki undan da kattaroq kompaniyalarni maqsad qildim EPAMdan voz kechib. Najot ta'limda qulayliklarini gapirib o'tadigan bo'lsam, birinchi o'rinda professional ustozlar e'tiborimni tortgan va undan tashqari atmosfera bu yerda o'sha barcha IT zamonaviy kasbda o'rganaman deb kelgan yoshlar bor. U yerdan tashqari, masalan, uchun bizda coworking hududi bor. Coworking hududda ham siz o'zingizdan boshqa yo'nalishdagi o'quvchilar bilan fikr almashib gaplashishingiz mumkin. Ya'ni-da keyinchalik birorta jamoa tashkil qilmoqchi bo'lsangiz, fikr almashib, ularda yo'nalishiga qiziqib ko'rgan paytlarim ham bo'lgan. Masalan, uchun yonimdagi tashqaridagi do'stlarim dasturlash yo'nalishini o'qiyotgan bir paytda so'rab qiziqib ko'rganman, qanaqa yo'nalish bo'ladi, u qanaqa nimalar bor deb qiziqib ko'rganman. Ular bilan fikr almashish shu muhit yoqadi. Undan tashqari ustozlar eng yoqqan menga eng yoqqan birinchi tomoni ustozlar. Undan tashqari bizda o'quv bo'limi va boshqa bo'limlar, bir qator bo'limlar bor. Qanaqadir yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol borib ularga ayta olardik. Ular ham qo'ldan kelgancha bizga yordamini berardi. O'z aslida eng katta motivatsiyani ota-onamdan olganman va ustozlarimdan sohada rivojlanishim, ketishim uchun. Lekin orada shunaqa vaqtlar bo'lgan. Ya'ni siz kompyuter to'g'risida o'tirursiz, juda ko'p o'tirsiz, sizda ko'z muammolari kelib chiqadi, qanaqadir sog'lig'ingizda yana muammolar kelib chiqadi, kam uxlashni dastidan yoki boshqa narsani dastidan. Keyin undan keyin onam aytgan, sog'lig'ing kerak, o'qishingdan ko'rasiz, menga sog'lig'ing muhimroq, o'qimagin ke degan paytlar juda ko'p bo'lgan oyimni. Lekin o'sha paytda baribir onamni bu sohada rivojlanishimdan ko'ra onamga sog'lig'im muhimroq, chunki baribir onalarga bizning sog'lig'imiz bizga erishayotgan natijalardan ko'ra anchagina muhimroq. Lekin baribir qaysarlik qilib o'qiganman bu sohada.
Chunki 2 soat, 3 soat uxlardim kuniga va undan keyin juda ham ko'p ishlar bilan mashg'ul bo'lardim. Kunim unumsiz o'tmasdi, barakasiz o'tmasdi. Juda ham ko'p narsaga ulgurardim, lekin bir kunning o'zida. Lekin o'sha kompyuter to'g'risida juda ham ko'p o'tirganligim uchun hattoki maktabga ham olib ketib, maktabda dars bo'lmaydi-ku baribir. Ko'pincha atta masalalar boshqa qilib, dasturlashni o'qib o'tirganim uchun ham juda ko'p vaqtimni kompyuterda o'tkazganim uchun menda shunaqa ko'z kasalliklari kelib chiqqan. Ko'pgina. Keyin oyim o'qimay qo'yver deganda, baribir o'qiganman. Keyin juda ham ko'p vaqtim sarflaganim uchun bu kasbga oyim aytgan, grafik dizaynni o'qisang bo'lmaydi bundan ko'ra degan. Chunki osonroq degan, yoki kasbimni o'qisang bo'lmaydimi degan. U ham osonroq, qiz bola uchun mosroq degan tushunchalar bo'lgan. Lekin baribir bu narsani ota-onam bunday degani bilan bu yo'l ustozlarim meni kuchli support qilib turishardi, qo'llab-quvvatlab turishardi ustozlarim. Ya'ni siz zo'r ketyapsiz, siz birinchisi bo'lasiz deb aytib turishardi. Va shu sababdan motivatsiya olib ishlaganman, o'qiganman. Sohaga kirib kelganimdan boshlab birinchi yutuqlarga erishdim. Lekin bu yutuqlarimni bu yoshimga yetarli yutuqlar deb o'ylamayman. Chunki aytganimdek, juda ham ko'p qizlar bor, 12 yoshli daji shunaqa ko'p yutuqlarga erishadi. Ular ham biz bilan deyarli teng ketishadi. Va ulardan men ko'p motivatsiya olaman. Lekin ular aytib qolishadi, opa deyishadi, bizga maslahat bering yoshlarga deb. Keyin mana o'zim hayotimdagi bor maslahatlarni berishga harakat qilaman hayot yo'limdagi. Ota-onam birinchi yutug'imni ota-onam ko'rganda juda ham ko'p suyunishgan. Ya'ni qizimiz shuni olib kelibdi, shunaqa natijaga erishibdi shuncha odam ichidan. Masalan, ular ham bilishardi, juda ham ko'p katta o'quvchilar bilan o'qiganimni, eng yoshi deyarli o'zim bo'lganimni bilishardi. Shu sababdan meni juda ham ko'p ota-onam qo'llab-quvvatlagan o'sha paytda ham. Birinchi musobaqam shu algoritmlash musobaqasi bo'lgan. Ikkinchi musobaqam bo'lsa, bu hakaton bo'lgan. O'sha bizda Toshkentda bo'lib o'tgan. Endi hakaton bo'lib o'tgan. O'sha hakatonda o'zimni komandam bilan birinchi o'rinni olishga muvaffaq bo'lganmiz. U hakaton qanaqa bo'lgan? Texnikal tomoniga ko'p e'tibor berilgan va .NET da qanaqa ishlar qilish kerak bo'lgan. Biz u hakatonni deb 3 kun deyarli hadda soat 1 gacha qolganmiz. Kechki 1 gacha qolib, u narsani bajarib, oxiri birinchi o'rinni olishga muvaffaq bo'lganmiz. O'z bu yo'nalishda o'qiyotgan paytingizda ham qiyinchiliklar haqida yana bir qator gapirib o'tadigan bo'lsam, atrofingizdagi muhit ham ta'sir qiladi-da. Ya'ni siz bu kurs mangami, manga basmi deb turgan bir vaqtda dars o'tadigan ustozlar ham ta'sir qilishi mumkin bu yo'nalishda qolishingizga yoki qolmasligingizga. Atrofingizdagi do'stlaringiz, nimalaringiz, masalan, chunki birinchi kirib kelgan paytimda men guruhdoshlarimni ko'rib, ochig'icha cho'chiganman bu paytda, chunki hammalari mendan yosh, anchagina katta, yoshi katta guruhdoshlar bu yerda o'qiy olamanmi, yo'qmi degan xavotiram bo'lgan. Men eplay olamanmi, kichkina bo'lib turibman, kirib keldim shu yo'nalishga, men eplay olamanmi bu yo'nalishda? Barcha kursdoshlarim o'zim anchagina katta, yoshlari katta degan nimalar ham bo'lgan, lekin bizning jamoa, bizning guruhimizda, ya'ni shu narsa shakllanganda biz bitta jamoa bo'lganmiz. O'sha 3ta, 4ta darsdan keyin biz birlashganmiz. Bir-birimiz bilmagan narsamizni o'rgatganmiz. Men bilmagan narsalarni qolganlar bilmagan narsani men shunaqa qilib bir jamoa bo'lib shakllanib ketganmiz. Yaxshi ketganmiz. Hozirda Microsoft Developers Community O'zbekiston, ya'ni Microsoft dasturchilar hamjamiyati O'zbekistonda o'zi amaliyot o'tayman .NET bo'yicha va u yerda volontyor bo'lib ham faoliyatimni yuritsaman. Keyin yaqin kunlarda O'zbekistondagi jami 46ta eng ITdagi faol ayollar ichiga kirishga muvaffaq bo'ldim. Eng yoshi bo'lib kirishga muvaffaq bo'ldim. Masalan, o'sha Bint Sodiqda ham suhbatda aytgandilar-da bizga ustoz, qaysidir sohada qizlar borligini bilishmasa, u sohada boshqa qizlarga ham imkoniyatlar juda ham pasayadi. Masalan, jarroh qizlar kamda O'zbekistonda ham. Даже lekin boshqa ayollar erkaklarga o'zini o'sha jarrohlik amaliyotini o'tkazishga majbur bo'ladi. Zamonaviy kasb ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Agar qiz kasb o'sha kasbda, o'sha sohada ayollar ko'paymasa, boshqa ayollarni erkaklarga ish tushishga majbur bo'ladi, to'g'rimi? Agar u xohlamasa ham-da, masalan. Unga noqulay bo'lsa ham. O'qib turib o'sha SMM Pro kursining oxirgi oylaridagi imtihonlari tugadi. Endi bundan bag'aga o'zi o'qiyotgan paytingizda ham sizning xayolingizda bo'ladi. Men yaxshi yo'nalishda o'qiyapman, zamonaviy kasbda o'qiyapman. Chiqqanimdan keyin o'sha men yaxshigina oylik olaman, uyga yaxshigina pul olib kiraman degan xayollar bo'ladi. Najot ta'limda hurmat qiladigan yana bitta yo'nalishlarni aytadigan bo'lsam, siz bitirib chiqib ketganingizdan keyin sizga o'zingizga yarasha ish taklif qila olishadi. Ya'ni qiz bola bo'lsangiz, men shunaqa muhitda ishlay olaman deb aytadigan bo'lsangiz, xuddi shunaqa muhitda ish taklif qila olishadi. Sohada qizlarning rivojlanmasligiga, qizlarning kamligiga juda ham ko'p muammolar sabab bo'ladi.
o'zi muammolarni aslida o'zi yo'q muammoni, stereotiplar bor qanaqadir, noto'g'ri o'y-xayollar bor. Masalan, o'ylashadi, dasturlash qiyin narsa. Unga ko'p vaqt ketadi, sabrli bo'lish kerak va logika ishlash kerak, matematika bo'lish kerak. Daje, lekin maktabda ko'rib turasizki, qizlardan yaxshi o'qiydiganlar bo'lmaydi. Ya'ni bolalardan ko'ra o'sha matematikani yoki boshqa fanni zo'r o'qiydiganlardan ko'ra qizlarni foizi kattaroq bo'ladi. Va o'sha qizlarni zo'r o'qiyotgan qizlarni bu sohaga yo'naltirsa, ular daje bolalardan ham yaxshi natija ko'rsata olishadi. Daje ko'pchilik biladi, ayol birinchi dasturchi nima ham ayol kishi bo'lgan. Ya'ni bu sohada imkoniyat bor baribir. Lekin ko'pchilik ishonib qoladi shunaqa qanaqadir o'y-xayollarga. Ba'zi bir paytlarda men ham ishonganman, aynan sohani boshlashimda qizlar bo'lmaydi degan narsa, qizlarga qiyin bo'ladi degan narsani mana eshitganman. Lekin muammolarni real case-lari ham, muammolarni haqiqiylari ham bor. Masalan, noqulaylik bo'lishi mumkin. Noqulaylik nimadan kelib chiqyapti? Qizlarning yo'qligidan bu sohada. Ya'ni siz erkak kishi bilan ishlashga majbur bo'lasiz. To'g'ri, lekin o'sish uchun baribir ishlash kerak bo'ladi. Shu muammo bo'lishi mumkin. Lekin ko'p vaqt ajratish. Masalan, ayol qiz bolani o'zini juda ham ish ko'p bo'ladi. Uy ishlari, boshqa o'qishlari, maktabi, universiteti o'shalardan ortib vaqt ajratish kerak bo'ladi. Aslida bu sohaga, masalan, dasturlash sohasiga 6-7 soatingiz, darsdan tashqari 6-7 soatingiz ajratmasangiz rivojlanmaysiz. O'shaning uchun yoki universitetda deish kerak yoki buni deish kerakda. Xullas shu muammolar bor bizda. Va ko'pchilik qizlar o'ylashadi, sraza bitiraman, anoyim diplom olaman, ikkinchi ishga kirib ketaman. Yoki bolalar ham dajdi. Shunaqa o'ylashadi, lekin ishga kirish degan narsa oson emas, chunki o'zim ham daj 6 oydan beri amaliyot qilyapman. Endi yaqin-yaqinda Xudo xolasi ishga kirishim kutilyapti. Yoshimni jihatdan, yoshim muammo bo'lganligi uchun amaliyot qilishga majbur bo'lyapman. Lekin men o'ylaymanki, 16 yoshdan keyin bemalol har qaysi o'sha IT olamida bo'ladimi yoki boshqada ishlashga huquqli bemalol ishlasa bo'ladi deb o'ylayman. Lekin ko'pchilik o'ylaydi, maktab o'quvchilari mas'uliyatsiz. Chunki ba'zi bir real case-larda shunaqa jarayonlar, hodisalar ro'y bergan bo'lishi mumkin. Lekin bu narsani men noto'g'ri deb o'ylayman, chunki hamma odam bir-biriga o'xshagan emas. Masalan, men o'zimni yoshimdagi odamlarga nisbatan mas'uliyatli bo'lishim mumkin. Ozgina xullas shunaqa muammolarga tushib kelganmiz. Lekin ota-onalarni support qilmasligi, ya'ni ota-onalar bolalarini, farzandlarini bu nimada qo'llab-quvvatlamasligi. Ya'ni ikkinchi kelasi muammo bo'lsa, ota-onalarni, farzandlarini, deyarli qizlarini support qilmasligi, qo'llab-quvvatlamasligi bu sohada. Ya'ni qizi uy ishlariga vaqt ajrata olmayotgan bo'lishi mumkin, boshqa o'qishiga yoki ularni qanaqadir buyurgan ishlariga vaqt ajrata olmagan bo'lishi mumkin. Yoki o'sha qizi juda ham ko'p kompyuter to'g'risida o'tirganligi uchun qanaqadir sog'lig'idagi muammolarga duch kelgan bo'lishi mumkin. Bu narsa ota-onani baribir xavotirga qo'yadi. Chunki qizimiz sog'lig'i, farzandimiz sog'lig'i uni bunaqa o'qishdan ko'ra muhim deyshadi. Chunki ota-onalar hali u o'qiyotgan narsani oxirigacha yetib borishmaganda nimaligini, qanaqa o'qiyapti, uncha tushunishmaydi, ya'ni shu narsa, shu jihatdan ota-onalar kam support qilishadi, lekin meni ota-onam har doim qo'llab-quvvatlashgan. Ba'zi bir musobaqalarda qatnashamiz, 3 kunlik musobaqalarda. Unda bitta loyihani siz minimalniy qismini qilib chiqishingizga to'g'ri keladi. Lekin o'ylash kerak, bu narsani 3 kunning ichida agar bitta loyihani tugatmoqchi bo'lsangiz, siz umuman uxlamasligingiz kerak. Uxlamasangiz, baribir bo'lmaydi, sog'liq jihatdan, boshqa narsa jihatdan. Ba'zi bir o'zimdan katta, 1-2-3-4 yosh katta odamlar bilan ishlaganmanda o'sha paytda. Lekin ularning ota-onalari hattoki kechasi o'sha 1-2 dan o'tgandan keyin telefonlarini, kompyuterlarini olib qo'yishardi, internetdan uzib qo'yishardi. Bolam uxlasin, sog'lig'iga yomon ta'sir qiladi deyshardi. Lekin o'ylaymanki, bu paytda aynan hakatonda, masalan, musobaqada 3 kun ichida loyihani qilib chiqish oson narsa emas. Ya'ni ota-ona o'sha paytda farzandini support qilishi, qo'llab-quvvatlashi kerak deb o'ylayman. Mana ota-onam masalan qo'llab-quvvatlashgan. O'sha paytda ularning ota-onasi ularning kompyuterlarini, telefonlarini olib qo'yganligi jihatdan men o'zim majbur bo'lganman. O'sha narsalarni 3x ishda o'zim qilishga majbur bo'lardim-da. Nu, bu menga ham katta eksperiens bo'lgan. Lekin bu narsani noto'g'ri deb o'ylayman. Hattoki qizlar emas, prosta bolalarga ham yoki boshqa sohadagi o'sha kompyuterda o'tiradi, o'ylashadi, bekorchilik qilyaptimikan bu deb o'ylashadi yoki boshqa narsa. Bu bor narsa-da. Lekin qiziqib ko'rishlari kerak yaqindan. Nima qilyapsan o'zi deb boshqa narsa. Masalan, meni ota-onam dasturlash degan tushunchani birinchi kirib kelganda bilishmagan. Qanaqadir yutuqlarga erishganimdan keyin, o'zimni ko'rsatish boshlaganimdan keyin ota-onam bu sohaga qiziqib qolishgan. Ya'ni hozir so'rab turishadi, qanaqa qilyapsan bu joyini deb. Ular tushunishadi dasturlashni butunlay hozirda. Boshida tushunishmagan lekin.
Chunki ular dasturlashdan umuman yiroq odam bo'lishgan. Daje IT'dan yiroq odam bo'lishgan. Kursni yakunlaganimdan keyin o'sha ish topish degan muammo mani xayolimga kelgan. Qayerda ishlasam ekan, qayerda o'zimga yarasha ish topa olarmikanman degan savollar bo'lgan. Bu hammada bo'lishi tabiiy. Va ustozimiz tomonidan o'z jamoalariga taklif bo'lgan, ya'ni amaliyot qilish bo'yicha va u yerga kirganman, katta jamoa o'ziga yarasha mas'uliyati bor edi. Va u yerda 6 oy amaliyotda bo'lganman va rasmiy 6 oydan keyin va rasmiy ish o'rniga o'tganman. Birorta yangi loyihani boshlamoqchi bo'lib, biznes egasi bilan gaplashgani borsak, ularda qandaydir ajoyib nima bo'ladi-da? Bu qiz bola va yoshi kichkina, eplay olarmikanman berayotgan biznesmanman. Bunga ishonib topshira olarmikanman degan qo'rquvlar bo'ladi har bitta biznes egasida. Suhbat jarayonlarida juda ham ko'p nima bo'lamiz, bunga o'zimiz ham to'siq bo'lamiz. Ya'ni ishonishmaydi-da, men hozir biznesimni berib qo'ysam, bu qiz yurg'izib ketalarmikan, men kutayotgan narsani olib kelib beralarmikanmanga degan narsalar bo'ladi ularda ham. Biz o'sha vaqtda biznes egasiga o'zimiz oldimizdagi planlarimizni, rejalarimizni va uni biznesida biz qanaqa ishlar qila olishimizni ko'rsatganimizdan keyin qandaydir bir ishni boshlagan paytimizda ham ularda qo'rquv bo'ladi-da, men ishonib topshira oldim shu odamlarga, qizlarga, ya'ni ham biz eng katta minus tomonimiz qiz bola bo'lganimiz. Go'yo ular o'ylashadi, qiz bola hech narsani eplay olmaydi, qiz bolaning qo'lidan kelmaydi degan narsalar ularda bo'ladi. Lekin ko'p guvoh bo'lganmiz, ya'ni yangi olayotgan loyihalarimizda, ishlayotgan loyihalarimizda sizlardan oldingi kelgan o'g'il bolalarga nisbatan sizlar yaxshi ishlayapsizlar degan takliflar, ya'ni ularda shunaqa narsalar ham bo'lgan. Ya'ni sizlardan oldingi ishlagan komanda faqat o'g'il bolalardan tashkil topgandi, lekin sizlar qiz bola bo'lib turib, ulardan ham yaxshi narsalar bizga taklif qilyapsizlar va qila olasizlar degan narsalarni o'zimiz eshitganmiz. U gaplarni eshitganimizdan keyin yana ham sohamizdan qandaydir faxrlanib, qandaydir nima boshqacha tuyg'u bo'ladi-da. Bu yo'nalishimda oldimga qo'ygan eng katta maqsadim Farg'ona shahrida faqat ayol va qizlardan tashkil topgan SMM agentstvasini ochish. Bu nimaga yechim bera oladi degan savol sizga tug'ilishi mumkin. Bu o'zbek musulmonlarini qilayotgan bizneslarini ommaga olib chiqishda yordam beradi. Farzandiga buncha katta mas'uliyat yuklatish ham ota-onalarga anchagina qiyin. Chunki masalan biz ham qanchadir summa to'lab o'qiganmiz. Ota-ona o'zini o'sha xavfga qo'yish kerak bo'lishi ham mumkin-da. Ba'zi bir oilalarda shunaqa bo'lishi mumkin. Moddiy tomonlama ularni anusi kamroq bo'lishi mumkin. Va lekin farzandi juda ham xohlaydi o'qishda. Ularga ishonib shu yo'lni ochib berishga harakat qilish kerak ota-ona. Masalan, meni ota-onam ham o'sha bizda ancha katta summaga to'g'ri keladi bu o'qish narxi. Lekin otam meni moliyaviy tomondan qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, onam ma'naviy tomondan doimo qo'llab-quvvatlagan. Va boshqa ota-onalar ham shuna qilishni xohlayman. Lekin real case-da juda ham ko'p haqiqiy hodisalarda uchratganmiz. Shu bolalariga ishonishmaydi. Eplay olmaydi, baribir o'qursin deydi. O'qib ketursin, eplay olmaydi. Lekin o'qishi ham bitta maqsadi bo'lishi kerak-ku. O'qigandan keyin ham kimdir bo'lsa yoki nimadir qilish kerak bo'ladi. Lekin ota-ona bunga ishonmaydi-da. Chunki farzandini mas'uliyatsiz deb o'ylaydi, erishmaydi deb o'ylaydi. Lekin farzandi bo'lsa harakat qiladi. Shu paytlarda farzandi agar shunaqa paytda qanaqadir yutuqqa erishsa, keyin ota-onani anusi fikrlash o'zgarishi mumkin bo'lishi mumkin farzandiga nisbatan. Lekin bu narsani oldinroq qilishni maslahat beraman, chunki o'qish davrida ham, daje ishga kirish davrida ham juda ham ko'p qiynalishadi odamlar. IT sohasida, dasturlash sohasida ularga yordam berib turuvchi odam kerak bo'ladi, support berib turuvchi. Ustozi bo'lishi mumkin, balki yetmas ota-onasini baribir qo'llab-quvvatlashi boshqacha. Shunaqa. Lekin masalan, real case-da ko'rasiz, daje farzandim eplamaydi, borma qatnashma, oddiy musobaqada masalan 3 kun vaqt ketadi xolos musobaqaga, daje 2 kunlik musobaqa bo'lishi ham mumkin, lekin vaqting ketadi, baribir eplamaysan deydi-da, borma deydi. Lekin mani oyim o'zi bor deydi. Nima, hech narsa yo'qotmaysan-ku baribir. Chunki yonidagi binoda bo'lsa, uzoqqa borib kelmasa, qanchadir pul sarflamasa, daje musobaqalarda abetlargacha, hamma narsasigacha o'zlari qoplab berishadi. Ba'zi bir holatlarda xarajatlari, boshqa xarajatlarni ham o'zlari qoplashadi musobaqalarda. Borsa hech narsa yo'qotmaydi. Daje vaqtini sarflaganiga yarasha o'ziga experience olish mumkin bo'ladi. Lekin ota-onalar o'ylashadi, bu narsani baribir borgandan foyda yo'q deb o'ylashadi. Chunki ko'p ota-onani xayolida shunaqa narsa bo'lishi mumkin. Farzandim prosta anuni oldida o'tiribdi, kompyuter oldida o'tiribdi. Hech narsa ish qilmayapti deyish mumkin. Chunki uni ishi faqat kompyuter oldida o'tirib, o'sha qanaqadir jarayonlarni to'g'irlashdan iboratda. Masalan, biz qilayotgan ish, biz backendda ichki saytni yozamiz, saytning ichki qismini yozamiz-da.
bizniki odamlarni o'ziga ko'rinmaydi. Nima yozganimiz, nima qilganimiz. Lekin frontendni o'sha dizaynga ko'proq e'tibor beradiganlar odamlarga ko'rinadi. Ular ko'rsa bu zo'r ekan deyishadi, lekin biz qilgan bo'lamiz aslida uni ichki tomonini. Shu narsalar ham ozgina odamni motivatsiyasini tushirish mumkin, lekin menda bu narsa tushmaydi, chunki bu narsalardan juda ham ko'pidan o'tib kelganman va hozir ham shunaqa proses ketyapti. Bu sohaga kirib kelgan vaqtim bilan bu sohani o'qib, o'rganib chiqib ketayotgan vaqtimda, ya'ni oldingi Sarvinoz bilan hozirgi Sarvinozni orasida juda ham katta farq bor. Oldingi Sarvinoz juda ham tortinchoq va o'zini qo'ldan bironta ish kelmaydigan, ya'ni jamiyatda o'zi o'rni yo'q deb hisoblardi. Hozirda maktabda o'qiyman, maktab o'quvchisiman va bizda maktabda darslarni sifati tushib ketgan, ta'limni masalan sifati tushib ketgan, o'quvchilar bemalol ta'lim olish olmaydi. Lekin biz bu narsani yechmoqchimiz. Biz qanaqa narsani taklif qila olamiz ularga? Bizda shunaqa veb-sayt bo'ladi. Baribir ta'limga tikilgan eng yaxshi investitsiya bu ta'limga tikilgan investitsiya hisoblanadi va biz nimani nima qila olamiz, taklif qila olamiz ularga, ya'ni maktab o'quvchilariga, ya'ni o'zimga. Shunaqa app bo'ladi, masalan, veb-sayt ko'rinishida bo'ladi va unda siz nima qilasiz? O'zingizni Face ID orqali login qilib kirasiz. Face ID nima qilib beradi sizga? Har soatda o'sha darsda ekanligingizni tekshirib beradi. Undan keyin sizni aynan o'sha bitta topikka, qanaqadir mavzuga sizga test savollari berilishi mumkin yoki boshqa. Birinchidan bu qilinayotgan loyihani asosiy fokusi ta'lim sifatini yaxshilash. Orada hech qanaqa odamni, insonni omilisiz, o'quvchi, ota-ona va o'qituvchilar bilan birgalikdagi anuni, adovatni, masalan shunaqa muammolarni hal qilishga, inson omilsiz harakat qilishga anuni try qilganmiz, xullas harakat qilganmiz bu muammolarni hal qilishga. Bizda masalan pedagoglar, ustozlar dars o'tishga qiynalishadi. Masalan, har bir soatda hamma o'quvchini baholash kerak bo'ladi, to'g'rimi? Qaysidir mavzu asosida. Lekin shunaqa holat bo'ladi. Baribir bir bitta o'quvchiga 3 minut vaqt sarflaganda ham, unga 3 ta 4 ta savol berib turib, unga qanaqadir feedbacklarini berib, yana boshqa narsa qilsa, bitta o'quvchiga 10 minutdan vaqt ko'p ketadi. Lekin vaholanki sinfda kamida 30 ta o'quvchi bo'ladi. Ularni hammasiga vaqt ajratish qiyin, lekin biz loyihada bo'lsa o'sha uni o'quvchining davomatdaligi tekshiriladi va aynan o'sha topik bo'yicha, mavzu bo'yicha AI orqali, ya'ni sun'iy intellekt orqali generatsiya qilinadigan savollar kelib tushadi va u savollanishlagandan keyin o'quvchini javobiga qarab turib, uni ustozini avatarida, ustozini ko'rinishida qanaqadir video avatar chiqib turib, gapiradi, unga feedbacklarni beradi. Masalan, shu joyda xato qilding, nimaga xato qilding, shunga xato qilding, bu mavzuni o'rgan deydi. Bu loyihani asosiy ko'r qismi bitgan, ya'ni o'sha savollarni generatsiya qilish, unga video chiqarish, boshqa odamni ko'rinishdagi video, shunga o'xshagan qismlar bitgan va buni xudo xolisa o'zimni maktabimda sinab ko'rmoqchimiz. Kundalikkomga o'xshatib. Chunki kundalikkomga tikilgan investitsiya, bunga tikilsa, bu anchagina yuradigan loyihada. Pedagoglar 3 minut ichida, masalan, 3 minut ichida hamma o'quvchini baholash mumkin. Oldin onam bari bu yo'nalishda yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, bu yo'nalishda tashlashimni tavsiya qilganlar, ya'ni undan ko'ra hunar o'rgangan deb tavsiya qilganlar, lekin u paytda qandaydir ishonchlari bo'lmagan menga. Bu qizim baribir bu yo'nalishda eplab ketolmaydi, qiz bola degan narsalar bo'lgan bo'lishi mumkin. Bitiruv marosimimizda tashakkurnoma berilgan vaqtda o'sha paytda onamga indamagani, faqat ota-onalar majlisi bo'lar ekan kelib ketarkansiz deb aytgandim. Tashakkurnoma olishlarini, lekin indamagandim. O'sha tashakkurnoma berilayotgan vaqtda ko'zlarida shunaqa quvonchni ko'rganman. O'sha paytda Allohga men shukr deganman. Ya'ni men o'zimning maqsadimga erishdim. Ya'ni mani orqamdan ota-onamga rahmat keldi deb aytganman. Undan keyin onam ham menga aytgan gaplari: "Qizim, men senga ishongandim." Bundan keyin ham ishonaman. Ko'p masalan uchun bu yo'nalishda bilasiz, kechasi bilan ishlab qolib ketishimiz mumkin. Ishim ko'payib ketgan vaqtlarda ba'zida uy ishlariga ham yordam berolmasligi mumkin, lekin o'sha vaqtlarda onam meni to'g'ri tushunib, o'qiyapti qizim deb ancha dalda berganlar va bundan keyin ham hamisha faxrlanib yuradilar mendan. Va bundan keyin ham mani asosiy maqsadlarimdan yana bittasi, mendagi qizni tarbiya qilganlari uchun onamlarga faqatgina rahmat va tashakkurnomalar olib kelishga harakat qilaman. Bizda yaqinda Microsoft Developers Community O'zbekiston tomonidan globalniy hakaton uyushtirildi, ya'ni Microsoft hamjamiyati tomonidan global hakaton, ya'ni globalniy musobaqa uyushtirildi. U musobaqada
Aynan men ustozim uyushtirdim musobaqani, chunki ustozim deydi uni. Unda volontyorlik ham qildim, o'zim ham qatnashdim. Biz juda ham katta kuchli tim bilan qatnashdik. U MDH davlatlari o'rtasida bo'lib o'tdi u musobaqa va onlayn bo'ldi. Farg'onada yashaganim sabab unda bemalol qatnash oldim. Va bizda shunaqa jarayon sodir bo'ldiki, Microsoftning ekspertini bitta farzandi, 15 yoshli Nikita Chernovskiy degan bola va uni 2 yillik o'sha ishlashda, 2 yillik kompaniyalar ishlashda staj bor bola bizning komandamizga qo'shildi. Birinchi uni 15 yoshligini eshitganimizda sразу o'yladik, u ham mas'uliyatsiz. Chunki bizda shunaqa ani mindset bor, shunaqa g'oya bor bizda, mas'uliyatsiz bo'ladi degan. Qani bir ko'raylik qilgan ishlarni dedik, lekin qarasak uni 2 yillik tajribasi bor soha bo'yicha va u anchagina yaxshi. Nimaga u anchagina yaxshi? Chunki uni otasi Microsoftning eksperti. Masalan, uni otasi uni har doim support qiladi, har doim uni qo'llab-quvvatlaydi. U ham bu qo'llab-quvvatlashdan keyin aniq uni u ham o'zini bolasini qo'llab-quvvatlaydi. Ya'ni bizda ham shunaqa bo'lsa, masalan, biz hozir IT o'rganyapmiz, biz hozir dasturlash o'rganyapmiz. Ota-onamiz dasturlash bilishmaydi, lekin bizni qo'llab-quvvatlab tursa, balki biz ham kelajakda o'z farzandlarimizni bu sohada yaxshi qo'llab-quvvatlaymiz va bizdan ham keyin Microsoftning ekspertlari chiqadi. U ham u bola ham o'sha Microsoftning yaqinda o'quvchisi bo'ladi. Ota-onasini qo'llab-quvvatlashi bilan-da u narsa. Ya'ni ota-onasi aytadi, shunaqa narsa bor, topshir deydi, shunaqa narsa bor, shuna qil deydi va uni har doim sohasini qo'llab-quvvatlaydi. Agar bizda ham kimdir qo'llab-quvvatlasa, biz ham shunaqa odam bo'lamiz. Farzandimizni qo'llab-quvvatlaydi. Men bemalol tavsiya qila olaman barcha ayol qizlarga, ya'ni maktabni bitirayotgan, uyda o'tirgan, o'z yo'nalishini topa olmayotganlarga zamonaviy kasblarni tavsiya qilaman. Bu yo'nalishda siz o'qib, o'zbek musulmonlari nimaga qodir ekanliklarini bemalol ko'rsatib berishingiz mumkin. Biz ayni paytda Dilafruzani onalarni oldiga kelyapmiz, ya'ni ulardan fikr eshitamiz, rahmatnomamizni aytamiz va shu bilan bugungi Dilafruzaning intervyusi tugaydi. Ayni paytda biz yetib keldik. Hozir yo'qda Dilafruzani onalarini ishxonasi kirib fikr olamiz. Hali biz kelishimizdan bular xabardor emaslar. Real holatda fikrlarini olamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Biz Najot ta'limdanmiz. Bugun Dilafruza bilan intervyu qilgandik. Oxirida sizga ham rahmatnoma berib ketmoqchi bo'ldik. O'shanga hayajonlanmaysiz kamerani oldida. Xo'p. Nima hayajonlanasiz? Xo'p. Bugun sizga markazimizdan nimaga ora bo'lamiz? Xo'p. Bu shirinlik ham sizga. Rahmat. Bu endi tashakkurnoma ustozimiz nomidan. Xo'p. Sizga ham rahmat. Bugun kun mobaynida Dilafruza bilan birga bo'ldik. Ya'ni aytib berdilar. Qanaqa nima bo'lgan? O'qishiga nima sababchi bo'lgan? Umuman olganda sohaga kirib kelishini. Ya'ni aytdiki, orada eng ko'p menga motivatsiya bo'lgan narsa shu onamning supporti bo'ldi dedi. Nima deyapsiz? Yo'q. Ya'ni kechqurun 2 da bo'lsa, 2 da uxlasa, 2 da uxlaymiz kunduzi bilan nima? Agar bir kun bag'da bo'lsam, bo'ldi, ayta olamda nima gap deb kiraman uyga kirishda. Kechqurun bo'lsa, nima masala ishlasa, o'sha masalani ham tengma-teng o'ylashamizda. Bilmayman bu, men bu masalani desam ham o'tirib turing deydi, buni mana bunaqa qilish kerak, buni mana qilish kerak desa, ha deb o'tiramanda shu. Rahmat. Biz o'zi Dilafruzani anchadan beri bilamiz. Men eventlarda ham juda faol bo'lar edi. Tarbiya berganingiz uchun shunaqa jamiyatga foydali inson qilib tarbiyalaganingiz uchun rahmat. Mehnatimizda shunchalik hurmat qilib kelibsizlar sizlarga. O'zi umuman misol uchun boshida ozgina bo'lsa ham sal tushunmovchilik bo'lgan, ya'ni sohani uncha tushunmaganman dedilar, lekin ba'zilar support qilgan ekansizlar. Shu haqida ozgina aytib bersiz, ya'ni bu boshda bu narsani tushunmagan, hozir ham kulamiz. O'zing bilmasdan kirib qolding deb, lekin bu o'z boshidan rosa tirishqoqda bitta narsani nima qilsa, nima deydi, boshini ushlasa oxiriga yetkazib qo'yadi-da. Bitta uborka ham oddiy nima deyam, mana shu qattiq ushlaydi. Keyin shu bilan tanishimni qizi nimaga kirdi, shu Najot ta'limga kirdi. Bunga ham mana shunga kirib ko'rasanmikin, bitta nima o'tkazilyapti ekan. Nimalar Muhammad Alishon qurublar kelibdi, borib ko'rasanmikin deb buni borgizdirdim. Bu ham bitta o'rtog'ini ham olib bordi. Shu bo'ldi, birinchi borishgani shu bo'ldi. Keyin SMMga kiraymikin deb bordi. SMM ham bilmayman qandaydir bo'lib dasturlash belgilanib qoldi, keyin kiribman dedi. Bo'ldi, dadasi ham shu bilan kiribdi qizim deb. Yaxshi nimalar qildi.
biz odatda endi bu oxirgi savolim, odatda ota-onalar bilan gaplashsak yoki o'quvchilar bilan gaplashsak aytadiki, ota-onam qarshilik qiladi, ya'ni tushunmaydi, tembo'li qiz bola deb gapirishadi, lekin siz support qilgan ekansiz, ya'ni qo'llab-quvvatlagan ekansiz doim. Bunga nima sabab, o'zingizlar shunaqa niyatingiz bo'lganmi, qanaqadir? Qanaqa, masalan, uchun baribir endi farzandingizdan rahmatnoma olish baribir boshqacha tuyg'u. Boshqacha bo'lar ekan, ha, albatta. Nima deydi? O'zi qaysi bolangiz qaysi nimani nima qilsa qiziqqan sohasiga o'zi bizda nima yo'q, qarshiligimiz yo'q. Dadasi ham masalan hozir endi ishlaymikan bu yoki o'qish davom ettiraymikan desa, ishlamasin bizga, mayli o'qisin, qaytadan yana o'qisin deb shuna qilishyapti-yu. Bilmayman, qarshiligimiz bo'lmadi. Lekin Toshkentga ham borib, Najot ta'limga ham bordim, Toshkentga ham bordim, kvartiralar jo'natib borishda rosa qiynaldik boshida. Erkaklar ko'p ekan bu sohada dedik, lekin baribir ishonamiz-da endi. Bu o'zi matematikaga qiziqdi boshidan, hali bitta ishlagan ishini ushadimi bu uxlamaydi-da, o'sha tugamaguncha uxlamaydi. Bu dadasi ham aytadi, ha bu qiladi, indamay qo'yavering, bu qiladi deb turadi-da. Masalan, farzandlarini qiziqishiga qarab yo'nalishtirish kerak-da. Bizda masalan, bu bunga qiziqdimi, shunga qarab sharoit yaratib berishga harakat qilish kerak ota-ona. Qiziqmagan narsasiga olib kelib bersa, bolani qiziqmaydi-da. Men ham o'zim chevarchilikni nimasiman, ustoziman. Bir xil qizlarni olib kelib beradi, chevarchilikka qiziqmaydi. Ota-ona majburlov bilan keladi. Un bilan gaplashib ko'rsangiz, boshqa sohaga qiziqqanda o'shanda ota-onasiga aytamiz. Qizingizdan olib keting, shunaqa buni boshqa sohaga qiziqishi bor, masalan deb aytamiz. Endi bolaga ishonchni ota-ona beradi-da, sen uddalaysan, sen uddalaysan, bu qila oladi deb masalan ishonsangiz, keyin qilib beradi. Masalan, o'g'lim sportga qiziqyaptimi? Ertalabdan u bilan shug'ullanamiz biz. Chunki bu siz eplaysiz, siz Ahmadjon siz eplaysiz deymizda uni ham. Ertalab kasha pishirib berib, tuxum ashu u bilan ham shug'ullanamiz. Xudoga shukr, u ham yaxshi. Buni ham shunaqa. Sen uddalaysan, qila olasan desa ota-ona, hali bola qilmaydigan narsasini ham qiladi-da. O'ziga orqasida tog' turgandek bo'ladi. Qila olasan, uddalaysan degan gap ota-onaniki juda katta motivatsiya bo'ladi masalan. Bizga ham to'sqinlik bo'lmagan. Masalan, ota-onamizdan bizga ham shunaqa o'rgatilgan, biz ham Xudo xolasa bolalarimizga shunaqa o'rgatyapmiz. Rahmat sizga alohida. Sizlarga rahmat. Bizni shu kichkinagina mehnatimizni shunchalik qadrlab kelsizlar. Shuncha vaqt oralig'ida bitta farzand baribir chidab, soat nechida kech keladimi, erta keladimi chidab support qilib qo'llab-quvvatlash baribir hamma ota-onaga emas, shu vaqt mobaynida qo'llab-quvvatlaganingizlarga. Masalan, hozir sohasida bemalol istalgan kompaniyaga solinadigan darajaga chiqdi, Xudo xolasa. Inshaalloh. Bundan buyog'iga ham sizlarni oldinglarda ham, hammani oldi ham yuzingizlar doim yorug' qilsin. Katta rahmat sizga. Rahmat sizlarga ham, sog' bo'linglar. Rahmat. Inshaalloh. Ayni paytda biz Sarnozlarning xonadoniga keldik. Ular bizga kelishimizdan umuman xabari yo'q. Ularni emotsiyasini va fikrlarini hozir ko'ramiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalom, kelavering. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, opa, charchamadingizmi? Charchamay o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat. Uzr. Yo'q, rahmat. Uzr, kech qoldik. Sarnoz ham biz bilan edi. Bugun kun bo'yi syomkada bo'ldik, ozgina kech qoldik. Rahmatnomamiz bor edi, o'shanga to'ra oldinglarga keldik. Yo'q, nimaga olasiz? Xo'p, bu gul sizga. Rahmat. Bu ham sizga. Rahmat. Xo'p, bu tashakkurnomamiz. Xo'p, rahmat. Najot ta'limdanmiz. Xo'p. Najot ta'limdanmiz. Hozir bugun Sarnoz bilan kun bo'yi intervyuda bo'ldik. Sababi meni xabaringiz bor. Biz odatda o'quvchilar bilan shunaqa gaplashib turamiz, ya'ni bugun ancha gaplashdik Sarnoz bilan, intervyularni oldik, boshqa qildik. Yo'q, yaxshi turibmiz. Yo'q, yaxshi. Xo'p, Sarnoz Najot ta'limda o'qigan, hozir bitirgan, hozir ishlayapti. Endi baribir o'zining tengdoshlariga nisbatan ancha ertaroq muvaffaqiyatga erishdi. Shunga doim support qilganingiz uchun, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun rahmat aytamiz. Bu sovg'alar ham akalar shunga ruxsat berib, suhbat davomida aytdiki, baribir endi mahallada, atrofda ozgina qarshilik bo'lgan o'qishimga, boshqa qilishimga, lekin baribir uydagilar yordam bergancha support qilishgan, qo'llab-quvvatlashgan deyishdi. Bunga nima sabab bo'lgan? Misol uchun baribir odamlarning gapi ta'sir qilishi mumkin edi, lekin ishonganinglarga nima sabab bo'lgan? Endi ko'proq ishonchimi, to'g'risi bu qiz
aytardi men sizning yuzingizni o'qilayman derdi. Ta faqat men maqsadim bo'yicha ketsam bo'ldi. O'zim xohlagan o'qishda o'qib, shu o'zimni faoliyatimni olib bormoqchi bo'lgan sohada ishlasam, shunga ruxsat bering degan uchun to'g'risi men bu qizni otasidan keyin hali dichi o'ksimasin deb hamma aytganlarini qilganman. O'sha akalari qarshi bo'lsa ham bir narsa qilib ko'ndirib o'qitganmiz endi. Shunaqa dichi o'sha harakatiga bog'liq. Masalan, Sarvinoz anchadan beri umuman jamoani taniymiz, ya'ni odatiy eventlarda ham faol bo'ladi, ayniqsa ochilish, Farg'ona ochilishda ham juda katta yordam bergan. Hozir misol uchun bu именно syomkamizni ota-onalar ko'radi ko'proq. Ular endi ba'zida gaplashamiz ota-onalar bilan aytishadiki, yosh ishonmayman farzandimga deydi yoki o'quvchilar o'zi ham aytadi, shunaqa farzandimga ozgina ishonmayman, o'qiversin baribir erishalmaydi hech narsaga deb o'ylaydi, shunaqa fikr keladi. Ya'ni shularga qanaqa fikringiz bor, bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Yo'q, farzandni misol uchun qancha harakati bo'yicha qo'llab-quvvatlasangiz, u farzand albatta o'sha muvaffaqiyatga erishadi. Chunki men o'sha qarshi chiqmasdan, mayli kuching yetgancha harakat qilaver deb buni qo'llab-quvvatladim. Buni maqsadi shu najot ta'limda qaysidir kursini bo'lsa ham diplomini olish edi-da. Chunki dizaynerda bir ball yetmay yiqilganda rosa xafa bo'lib kelardi. Lekin baribir boshqa sohasini bo'lsa ham o'qiyman ona, o'shani diplomini olish niyatim, najot ta'limda o'quvchisi bo'lish dedi. Mayli dedim, shu SMM sohasiga topshirib o'qidim. Hozir baribir o'sha SMM sohasi bitirgandan keyin hozir ishlayapti. Endi bu yoshda misol uchun kamdan kam qizlar hozirgi holatida hozirgi qilib yurgan ishlarini juda kamchilik qila oladi. Doim qo'llaganingiz uchun katta rahmat. Akalariga ham katta rahmat. Doim support qilgani uchun, qo'llab-quvvatlagani uchun. Sizda ota-onalar ko'paysin. Xudo xolasa yaxshi farzand tarbiya qilibsizlar. Ustozlarimiz nomidan ham katta rahmat. Salomat bo'lasizlar, charchamanglar. Xo'p, inshaalloh. Ular IT sabab ota-onasini hamda yaqinlarini ishonchini oqlay oldilar. Biz, ya'ni Najot ta'lim jamoasi yoshlarga o'z yo'llarini topishga yordam berishdan mamnunmiz. Hamda buni o'z missiyamiz deb bilamiz. Kelasi sonda loyiha qahramoni aynan siz bo'lishingiz mumkin. Unutmang, Najot ta'limda.